Ay, kosa! Çosanın kayırdalığına ait olmayımız. Lekin çosalar tagidagi nim çosalarını cemiyet ve kanun işitirişi juda yaxshi biladi. Assalomu alaykum. Jamiyat va qonunning so'nggi sonlaridan birini O'zbekning tinib-tinchimas 70 boylariga bag'ishlaganimizdan keyin hamkasblar va tinglovchilardan dashnom eshitdik. Nima uchun qahramonlaringizning hammasini chet eldan tanladingiz? Mamlakat ichidan hech kim topilmadimi? Izza bo'ldik, qizardik. To'g'ri, mamlakat ichida ham tinib-tinchimas 70 boylar ko'p. Bugungi hikoyamiz o'shalardan biri to'g'risida. Bu 70 boy eslatganimiz eshitish qahramonlariga o'xshamaydi. Tolib Yoqubovdek inson huquqlari himoyachisi emas. Aliboy Yo'lyaxshiyevdek siyosiy muxolifat a'zosi emas. Yodgor Obiddek shoir emas. Abdulla Abduqodir o'g'lidek pedagog olim emas. U ozodlikning faol tinglovchisi, u ozodlikning xalq orasidagi muxbiri, u jurnalistikadagi yangi yo'nalish, fuqarolik jurnalistikasi vakili. U Jizzaxning G'alla orolida yashovchi 75 yashar Nabijon aka Jo'raboyevdir. Nabijon aka shu kunda hibsda. Uning ustidan o'tgan haftada sudlov boshlandi. Sudning navbatdagi majlisi 12 avgustga rejalashtirilgan. Tolimachilik va firibgarlikda ayblanayotgan oqsoqol ustidan boshlangan sudning birinchi majlisida kutilmagan voqea yuz berdi. Bu haqda, ya'ni Jizzax viloyati G'allarol tuman mahkamasida tolimachilik va firibgarlikda ayblanayotgan 75 yoshli faol Nabijon Jo'raboyev ustidan 5 avgust kuni o'tkazilgan birinchi sud mahkamasida 3 da'vogar shaxs o'z da'vosidan voz kechgan to'g'risida ozodlik o'sha kuni xabar bergan edi. Bu haqda ozodlikning sud majlisida qatnashgan, lekin xavfsizligini o'ylab ismini aytmasligimizni iltimos qilgan manbalari hamda Nabijon akaning turmush o'rtog'i Feruza Mamatova xabar bergan edi. Tinglayotganingiz eshitirishni tayyorlash jarayonida Feruza Mamatova bilan yana bog'landik. Siz tinglovchingiz sudda o'zingiz qatnashdingizmi? Sudga kirdim men. Keyin advokatimiz aytdiki, siz dedi guvoh sifatida hozir chiqib turasiz. Keyin guvoh sifatida kirgizamiz dedi. Keyin men suddan chiqib ketdim. Onamlar, shu og'aylarimiz hammasi kirib o'tirishdi, opamlar. Yo'q, haligi voz kechib yuboribdi, bergan ko'rsatmasidan 3 kishi degan gapdi. Ularni voz kechganini siz eshitdingizmi deb so'ramoqchiman. Ha, men eshitdim. Bu yoqda koridorda bo'lgan bo'lsaman, lekin eshiklar ochiq edi, eshitdim men. Shunday dedi. Bizlar hech qachon Nabijon aka hech qachon bizlarni qo'rqitib, ya'ni aldab bizlarni hech narsa olmagan. Deb ular shunday voz kechdi ular. Biz hech qanday bu kishiga panomiz yo'q dedi. Shunaqa. Ha, zo'rlab bizlarni yozdirdi deb shunday qilishdi u kishilar. Boya uchta yozib bergan odamlar shunday deyishdi. Men o'zim eshitib turdim, lekin nabaka ham hammasini shu boshida gapirib berdi. Hammasini bo'lgan voqealarni men shu yozib chizib qilganim uchun bular meni ustimdan shunday tuhmat qilyapti deb shunday deyishdi. Hammasini bitta-bitta isbotlab berdi hammasini, gaplarini. Qo'limizda G'allarol tuman ichki ishlar tergov boshqarmasi katta tergovchisi Rohatov imzosi bilan Nabijon Jo'raboyev ustidan chiqarilgan ayblov xulosasi. Hujjat mazmuniga qaraganda Jo'raboyev 10 yildan beri tumandagi davlat korxonalari, masalan, G'allarol tuman gaz va fuqarolarni qiynab kelgan. Bugungi eshitirishimizda biz ayblov xulosasini inkor etmoqchi emasmiz. Uni tan olish yoki inkor etish sudning va faqat sudning vazifasi. Maqsadimiz sudlanayotgan Nabijon Jo'raboyevning ozodlikning faol tinglovchisi bo'lgan Nabijon Jo'raboyevga o'xshamasligini aytishdir va eng muhimi Jo'raboyevning ishini sinchiklab kuzatib kelayotganlarga tinchlik bermayotgan shubhalar haqida xabar qilib qo'yishdir. Jo'raboyev ustidan boshlangan sudlovning birinchi majlisida 3 da'vogarning o'z da'vosidan voz kechgani kuzatuvchilarning shubhalari asossiz emasligiga o'ta kuchli ishoradir. Shubhalarga keyinroq to'xtalamiz. Hozir esa qahramonimizning o'zi to'g'risida ikkog'i so'z. Tan olishimiz kerakki, Nabijon aka Jo'raboyev to'g'risida ko'p ma'lumotga ega emasmiz. Eshitirishni tayyorlash jarayonida u kishini yaqindan biladigan bir necha kishi bilan bog'lanishga muvaffaq bo'ldik, lekin ishi sudda ko'rilayotgan kishi to'g'risida ular biron nima deyishdan yumshoqroq aytganda tortinishdi. Nabijon akaning turmush o'rtog'i 37 yashar Feruza Mamatovadan esa mana bu gaplarni eshitdik. Nabijon aka 1939-yilda tug'ilgan G'allarol tumanida. Keyin Toshkentga o'qishga ketib, shu yerda Toshkentda 50 yil yashagan, o'qituvchilik qilgan. Hozir yoshi 75 yoshda. 75 yoshda. Bir umr o'qituvchilik qildilarmi? Ha, bir umr o'qituvchilik qilib, shu keyin mahalla raisi bo'lgan, veteranlar sovetining raisi bo'lgan Toshkentda.
Sabrahim tumanida 50 yil shu Toshkentda ishlaganda. Maktabda ishlaganmi, oliy o'quv yurtidami? Oliy o'quv yurtlarida ishlagan. Madaniyat texnikumida dars bergan, muzikaldan dars bergan. Musiqadan. O'zi ham soz choladimi, soz? Chalib turadi, ha, oldi televizorlarga ham chiqqan, ashinlalari ham bor. Toshkent davlat pedagogika institutini bitirganda. Keyin shu pensiyadan keyin o'zim yurtimga G'allaoralga onamni qarayman deb shu yerga kelgan keyin. G'allaoralga necha yil bo'ldi kelganiga? 15 yillar bo'ldi. 15 yillardan beri shu yerda yashaydi. Onasi bor, shu onamga qarayman deb shu onalarini ko'mdilar, 2 yil bo'ldi vafot etganiga. Onasi ham 90ga kirib vafot qildilar-da. Har onamga qaray, shuncha yil Toshkentda yashadim, ishlana qilolmadim deb. Yerga kelganlarda keyin. Ha, u Toshkentda mahalla faoli bo'lgan ekan. G'allaoralda ham mahalla faolimidi? Yo'q, mahallada aytishdi, bu yerda bo'ling deb. Yo'q, men endi ishlamayman deydi. Mayli, ishqib yordam bo'lsa yordam qilib turaman deydi. Yerda mahalladagilar aytdi, siz mahallada ishlang deb. Hammasi iltimos qilishdan, mayli yordam bo'lsa qilib turaman, endi men pensiyadaman. U yerda ishi ko'p deb shu. Sabrahim rayonida ishlaganda Toshkentda 10 yil mahalla raisi bo'lgan. Qaysi mahalla edi endi u? Sabrahim tumanida edi. Esbolmaymanda. Nabijon aka bilan siz necha yil bo'ldi turmush qurganingizga? Men 10 yil bo'ldi turmush qurganimga. 10 yildan beri yashayman nabijon bilan. Bu yerda G'allaoralga kelgandan keyin shuni turmush qurdim. Birgalikda farzandlaringiz bormi? Yo'q, farzandimiz yo'q. Yani hibsda saqlanyapti-da u kishi, ha? Ha, bu yerda G'allaoralda hozir hibsda-da. 3 oydan beri mana shu ahvol hozir. Sog'ingandirsiz cholingizni? Ha, sog'indim. Har 2-3 kunda ko'rib turibman, borib turibman. Ko'rsatyapti. Turta borganda ham uchrashdik, gaplashdik hammasi bilan. Uchrashdik. Nechta farzandi bor? 6 farzandi bor, 6. Hammasini uyli joyli qilib, o'qitib, hammasi yaxshi. Kelib turadi dada deb. Hammasi yaxshi-yaxshi o'qishlarda, ishlarda ishlagan qizlar ham. Hammasi yaxshi. Siz o'zingizcha biron joyda ishlaysizmi? Yo'q, men vikasiman, shu faqat shu nabaka, shu tarbiyasi bilan shug'ullanaman, shu qarayman, ovqatni qilib beraman, yaxshi. Toshkentdagi ayolini ham hech qachon ishlatmagan u kishi. Erkak ishlatmaydi deydi. U Toshkentdagi ayoli nima bo'lgan? Bu yerda Toshkentda bolasi bilan shu yerda bolalari, nevaralari shu yerda, shuning uchun kelolmagan u kishi, bu yerga kelolmaganda. Hech bo'lmasa hech qanday sabab bo'lmagan. Nevaralar, bolalar sog' olaman deb. U opa ham bormi hozir? Ha, bor, bor. U oila bilan munosabatinglar bormi? Bolalari kelishib turadi. Bolalari bilan, onalar bilan hammasi. Nevaralar kelishib turadi hammasi. Yaxshi, men bilan yaxshi. O'kishim, nevaralar ham, bolalar ham hammasi. Munosabati yaxshi men bilan. Ha, gaplashib turasizlarmi birinchi xotini bilan? Yo'q, birinchi xotin bilan gaplashmaymiz. Yo'q, bolalari bilan. Ha, bolalari bilan. Bolalari bilan. Farzandlari bilan. Ha, farzandlari hammasi opa deb kelib turadi. Yaxshi, nevaralari. Ha, u o'g'illarining telefoni bormi? Yo'q, telefonlari yo'q. O'g'illar Moskvada yo'q. O'g'illari. Ha, Moskvadami o'g'illari? Ha, yashayaptida faqat. Nima ish qiladi Moskvada o'g'illari? Shu ish bilan el qatori, shu yerda ishlayapti deydi. Ha, el qatori. Ha, ha. Ha, ha. O'zidan 37 yosh kichik turmush o'rtog'i javoblaridan Nabijon Jo'raboyevning qanday o'g'il, qanday er va qanday ota ekanligi to'g'risida biroz tasavvurga ega bo'lgandirsiz. Nabijon Jo'raboyevni eshitirishimiz boshida Ozodlikning xalq orasidagi muxbiri, fuqarolik jurnalistikasi vakili deb atagan edik. Bas eshitirishimiz qahramonimizni tushunish, uni tanish yo'ldagi harakat ekan, uning Ozodlik orqali boshqa tinglovchilar bilan o'rtoqlashgan xabarlarni eslash lozim bo'ladi. Nabijon Jo'raboyev ismi bilan tanilgan. Asl ismi esa To'raboy Jo'raboyev bo'lgan tinglovchimiz joriy yil 31 mayda qo'lga olinishdan bir necha kun oldin, 23-24 may kunlari Toshkentdagi G'ofur G'ulom nomidagi madaniyat va istirohat bog'ida, shuningdek, viloyat markazlari va Qoraqalpog'iston Respublikasida o'tkazilgan kitob bayrami G'allaorolda ham o'tkazilgan to'g'risida bir ikkita shoirlar keldi, juda katta tantanalar bilan o'tkazishdi, rasmlarga olishdi deb xabar bergan edi. Nabijon aka xabar ketidan odatda aytayotgani voqeani sharhlar, unga munosabatini ham bildirib o'tar edi. Lekin odamlarda kitob o'qishga munosabat umuman so'nib bo'lgan, ilgargi davrga nisbatan 5% ham yo'q bo'lsa kerak degan edi o'shanda Nabijon aka. Ozodlik radiosi bundan 3-4 yil oldin erkin mikrofon eshittirishini tashkil qilganida tanigan edik Nabijon Jo'raboyev degan xalq muxbirini.
3 kişi qiziqmagan voqeaning o'zi bo'lmas edi. Nabjonaga bir gal ob-havoning tabiiy ofat darajasiga yetayotgan injiqliklar to'g'risida xabar qilsa, boshqa gal o'zi yashab turgan tumanda bo'ri va tulki ko'payib ketgan to'g'risida xabar berardi. Nabijon Jo'rabayevdan olingan xabarlarni birin-ketin ko'rar ekanman, uning har doim oqni oq, qorani qora deyishga harakat qilganini seza boshlayman. Masalan, 2013 yil arafasida narx-navoga oid tayyorlangan eshittirishda ishtirok etgan Jo'rabayev bunday xabar qilgan ekan. Boshqa joyda qanday bilmaymiz, lekin bizda yangi yil arafasida arzonchilik bo'lib ketdi. Misol uchun, mol go'shti 14 ming so'm, oldin 17 ming so'm edi. Qo'y go'shti 15 ming so'm bo'ldi. Avvallari 18-19 ming so'mgacha edi, deb xabar qilgan edi Nabijon aka. 2012 yilning 31-iyulida u bahs maydoni eshittirishida qatnashgan o'zbek qariyalariga kim g'amxo'rlik qilish kerak degan masala atrofida Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanida istiqomat qiladigan 78 yoshli otaxon Rajab bobo Toshev bilan bahsga kirishgan edi. Eshittirishdan olingan parça Rajab boboning ovozi bilan boshlanadi. Yetadi bir kishiga. Masalan, bir kishiga ya, bolalar bo'ladigan bo'lsa, bolalar o'zini o'zi boshqaradi. O'zi o'zini ro'zg'orini bog'adi. Rajab aka, ma'lumotingizni kecha ozvoldikda eshitib, ayrim mulohazalarga bordim-da, siz aytayapsizki, yoshim 78ga kirdi. Mana hozir ham tinmayman. 60 da ko'cha tehtim qildiga, o'shanga har kun 60 kilo sut qaraman. Endi xudo 100 dan oshib quvvat bersin, siz shunaqa chelak ko'tarib yuravering. Har doim quvvat arimasin. Lekin men rahmat. Men o'zim bilan, xo'p, o'zimda ham hayotim yaxshi yomon emas. Endi bir xalqimizda maqoli bor-da, oldin atrofingga boq, keyin nog'ora qoq deydi. Endi hammayam siz bilan menga o'xshagan hayoti yaxshi yoki bo'lmasa bardam baquvvat emas-da. Biz gapirgan paytimizda shu O'zbekiston hududini hisobga olsak yaxshi bo'lardi demoqchiman-da. Mana ayrim odamlar yotibdi, uydan tura olmayapti. Hatto doktorga muhtoj yoki bo'lmasa pulga muhtoj, 2 oyla pensiya olmayapti. Uni ustiga mana kecha 1 avgustdan boshlab pensiyalar 15% ko'tariladi deyishdi. Endi qarang endi Rajab aka. Qarang endi. 15% ko'tariladi deb 1 oy oldin aytib qo'yishdi buni. Bundan 1 oy oldin mana misolchi sizni bilmaymanki, bizni G'allarol tumanida o'shani e'lon qilgandan boshlab bir qop qazoq uni 50 ming edi. Mana endi hozir bir taniga 70 mingga chiqib ketdi. 70 mingga chiqdi. Bizlarga shunday. Ha, mana endi qarang, shu 20 ming bir qop undi ustiga qo'shilyapti. Bizda 100 ming pensiyamizga 15 ming qo'shilyapti. Shuning uchun qishim bilan odamlar gaz chiroqdan ozodlikka bir 20-30 marotaba qo'ng'iroq qilishdi. Shu hozir sizda gaz bormi, chiroq bormi, yo'qmi bilmayman-ku. Hozir ham har kuni bo'lmasa kerak, gaz bo'lmasa kerak. Bizlarda o'zi gaz umuman yo'q. Mana gaz umuman shu narsalarni bizni davlatimiz qilib berish kerakmi yo siz bilan man qilishim kerakmi? Davlat bizni siz bilan mani chiroq ishlaydigan stansiyam yo'q, yoki gaz qazib chiqaradigan zavodim yo'q. Shunga davlat yordam berish kerakmi? Nima sababdan ayniqsa pensionerlar, qariyalar qishda shu sohadan azob chekyapti? Shunga bir munosabatingizni bildirasizmi? Endi qarang. Mana siz 74 ming 78 ga, endi davlatimizni o'ylaylik, mayli siz sari. Bu hali davlatimiz. Og'zini ochyapti shular, Rajab aka, siz to'g'ri aytasiz. Ular ishlamaydimi deysiz. To'g'ri, bu gapingizga men qo'shilaman, 100% qo'shilaman. Lekin shu ishlaydigan odamlarga ish sharoiti bo'lmasa, ish joyi bo'lmasa, davlat ish yaratib bermasa, ish joyi tashkil qilib bermasa, yoki kolxoz yo'qdan aroqa borib ishlaydigan yerda 10-15 ta odam ishlaydi. Shu ish joyi yaratilmasa, qayerdan o'sha odamlar, misol uchun bola chaqasi ishsiz yotibdi, xotini ishsiz yotibdi, ishlay olmayapti. Qayerdan bularga ishlab pul topish kerak? Pul topolmaydi, ish yo'qda. Shuning uchun, eshityapman.
bahs maydoni eshitirishdan parcha tingladingiz. Nabijon Jo'raboyev hozir eshitganingiz gaplari uchun, ozodlikning boshqa eshitirishlarda yangragan xabarlar uchun shu kunda hibsda deyish uchiga chiqqan insofsizlik. O'zbekiston hukumatini olaboji ko'rsatishga urinish bo'lgan bo'lar edi. Xo'sh, unda nima uchun sudlanayapti u? Balki chindan ham tovlamachilik qilgandir. Balki chindan ham firibgarlik qilgandir Nabijon Jo'raboyev. Yo'q, dedi qat'iy ishonch bilan bu savolga javoban O't yuraklar klubi xalqaro inson huquqlari tashkiloti raisi Mo'tabar Tojiboyeva. U kishi ozodlikka yuborgan ba'zi hujjatlarga qaraganda bu tashkilot Nabijon Jo'raboyev ishi bilan juda puxta tanish va shuning uchun ham Mo'tabar Tojiboyevani suhbatga tortdik. Biz shunchalik Nabijon Jo'raboyevning ishiga qiziqib qolgan ekansiz. Demak, bu ishni yumshoqroq aytganda qonuniy ekanligiga shubhalaringiz bor va o'sha shubhalaringiz qayerdan paydo bo'ldi? Bilasizmi, bunday shubhalarim paydo bo'lishiga sabab aynan mana shu hujjatlar bilan, ayblov xulosasi bilan tanishib chiqqan paytimda shu narsaga duch keldimki, G'allaorol tuman gaz idorasining 5 nafardan iborat mansabdor shaxslari aynan Nabijon Jo'raboyev ustidan 28 may kuni shikoyat bilan chiqishgan va ular o'zlarining shikoyatlarida yozishyaptiki, bu Nabijon Jo'raboyev 2003 yildan boshlab 2013 yilgacha bizga nisbatan ta'qib qilib, bizni qo'rqitib, shu sharmanda qilish bilan qo'rqitib bizni majburlagan va biz unga 2 million bitta hujjatda 2 million 700 000 deyishyapti, keyinchalik 2 million 400 000 to'xtashyaptida, mana shu 2 million 400 000 so'mdan ortiq mablag'ni Nabijon Jo'raboyevdan qo'rqishgani uchun ham 2003 yildan boshlab berib kelganliklarini ta'kidlashyapti. Ya'ni 10 yil davomida. Ha, 10 yil davomida Nabijon Jo'raboyev qo'rqitibdi. Keyin aynan mana shu G'allaorol tuman gaz idorasining bosh injeneri bo'lgan va rahbari bo'lgan Mirzaahmad Nurmatovni aynan mana shu G'allaorol tuman gaz idorasining o'sha paytlardagi rahbari Mirzaahmad Nurmatov Nabijon Jo'raboyevdan hech qanaqa jinoyati sodir, jinoyati hech qanday bir mablag' o'zlashtirgan bo'lishiga qaramasdan yo'laki Nabijon akadan qo'rqqan va o'sha hamma mablag'larni o'sha odam tomonidan sarflangan. U shunday deb ko'rsatma beryapti. Endi hayron qoladigan narsasi nima uchun o'sha Nabijon Jo'raboyevdan qo'rqish uchun asosi yo'q bo'lsa, ya'ni hech qanday bir korrupsiya jinoyati sodir qilmagan bo'lsa, nima uchun 2003 yilni o'zida emas, nima uchun 2004 yilda emas, nima uchun Nabijon Jo'raboyev aynan o'sha odam haqida mushtimda material chiqarib, tanqidiy material chiqargandan keyin ishdan haydalgandan keyin murojaat qilmagan? Hattoki tuman hokimini o'rinbosari lavozimida ishlab turgan paytida ham shikoyat qilmagan. Aynan 2013 yil 28 mayda murojaat qilyapti. Qolgan arizachilarning hammasi ham aynan o'sha 22 maydan boshlab 28 may, 31 may ishlab hammasi Nabijon Jo'raboyev hibsga olingungacha bir hafta davomida aynan ichki ishlar bo'limiga yopqasiga shikoyat bilan murojaat qilishyapti. Siz ozodlikka taqdim etgan hujjatlarga men ham e'tibor berdim. Mana shu jihatga e'tibor berdim. Demak, Nabijon Jo'raboyev ustidan arz qilgan tashkilot va shaxslarni arizalari bir haftani ichida yozilganda shunga e'tibor berdim va bundan qanday xulosa qilish mumkin? Bilasizmi, bundan faqatgina bir narsani xulosa qilish mumkin. Bu aynan Nabijon Jo'raboyev qotillik aynan o'sha G'allaorolda sodir bo'lgan o'zining shogirdiga nisbatan sodir qilingan bosqinchilik va qotillik jinoyatini fosh qilib qo'yishdan, bu ish bilan shug'ullanib qotillarni bir ozodlik radiosi orqali jamoatchilikka qotillarni kimlar ekanligini bir taxminini aytib qo'yishdan qo'rqib qilingan deb o'ylayman. Qanday qotillik haqida gap ketyapti? Bu yerda aynan Nabijon Jo'raboyevning shogirdi bo'lgan o'sha G'allaorol tumanidagi Said ibn Abu Vaqqos nomli ziyoratgohning boshqaruvchisi Jumanov Abdumutalni 20 may kuni kechasi
vaksinatsiya 3 nafar maska kiygan shaxslar tomonidan kelib uxlab yotgan joyida bolta bilan chopib o'ldirilganligi haqida ketyapti. Bu yil 20-may, 2013-yil. Bu yil 2013-yil 20-mayda. Bu tafsilotlar sizga qayerdan ma'lum? Nabijon Jo'raboyevni ishi bilan shug'ullanib, uni qamalishi sabablarini o'rganilayotgan paytda juda ko'pchilik aynan G'allaorollik, G'allaorol tumanilik va Jizzax viloyatilik insonlar bilan gaplashgan paytimizda juda ko'pchilik aynan Abdumutal Jumanovni o'limi bilan bog'liq deb degan fikrlarni aytishdi shu Nabijon Jo'raboyevni qamalishini. Demak, Abdumutal Jumanovni o'limi ortida turgan kuchlar Nabijon Jo'raboyevni qamalishidan manfaatdor. Shunaqa deb xulosaga kelsa bo'ladimi? Albatta, albatta shunaqa deb xulosaga kelinishi kerak va hattoki biz mana shu Ozodlik radiosi orqali O'zbekiston hukumatiga ham bir murojaat qilib chiqishimiz kerakdir. Ya'ni buni G'allaorol tumani miqyosida yoki viloyat miqyosida emas, respublika miqyosida bu ish bilan bir komissiya shug'ullanishi kerak deb hisoblayman. Agar O'zbekiston hukumati o'sha o'zini baralla ovoz bilan biz demokratiya uchun kurashamiz, biz inson huquqlari uchun kurashamiz deb aytayotganlariga bir amaliy ish bilan ham o'zlarini ko'rsatishni xohlashsa, aynan Abdumutal Jumanovning sirli o'limi hamda Nabijon Jo'raboyevni hibsga olinishi ustidan maxsus komissiya o'rganishi kerak deb hisoblayman. Mo'tabar Tojiboyeva edi. E'tibor bering aziz tinglovchi. G'allaoroldagi Said ibn Vaqqos nomidagi ziyoratgoh boshqaruvchisi Abdumutal Jumanovni 20-may tunida noma'lum shaxslar o'ldirib ketadi. 22-maydan boshlab Nabijon Jo'raboyev ustidan to'limachilikda ayblangan arzlar tusha boshlaydi. 31-may kuni Nabijon Jo'raboyev hibsga olinadi. Mavzuni o'rganar ekanmiz, Nabijon Jo'raboyevning ozodlikda 2010-yilning 1-iyulda yangragan yana bir xabarni ham topdik. Mana u. Efirda Ozodlik radiosi Pragadan gapiramiz. Dasturimizni erkin mikrofon rukni bilan davom ettiramiz. Jizzax viloyati G'allaorol tumanida yashovchi 72 yoshli Nabijon Jo'raboyevning ozodlikka ma'lum qilishchi Mutal ismli qorovul yigit tuman hokimini do'pposlagan. Xolvoni hokim edi, kaltakni yetim edi maqoliga amal qilinib kelingan G'allaorolda bu voqea g'ayrioddiy holat o'laroq qabul qilinganini aytadi Nabijon ota. Bizga bir Ilhom Yashonqulov degan hokim kelgan. Tumanga hokim bo'lib 2-3 yil bo'ldi. Kelgandan beri yog'iga rayonda juda katta noqonuniy ishlar yuz beryapti-da. Aytgan joyimki, bu hokim xalqni o'rtasida o'zini obro'yi bilan, o'zini so'zi bilan, o'zini mehnati bilan xalqqa tanilishni o'rniga bu mushtum zo'rlikka o'tib ketgan bu hokim. Mana misol uchun o'sha har qanday majlislarda ham yo birovni urarkan, yo so'karkan og'ziga kelgan so'zlar bilan yoki chiqarib yuborarkan. O'zbek xalqining bir maqoli bor. Halvani hokim yeydi, kaltakni yetim yeydi degan. Lekin bizni G'allaorol tumanida kaltakni hokim ham yeydi. Sababi o'zini aybi bilan. G'allaorol tumani Avliyo qishlog'ida bir katta ko'l bor, ziyoratgoh joy. Yerga har kuni 1,000-1,500 odam keladi. Shu yerdan borib hokim manfaatlanib turar ekan. O'sha yerga tushgan pullardan, sadaqa pullaridan. Kecha dushanba kuni hokim borib, o'sha yerdagi qarovul bor bir. Shu qarovulni Mutal degan qarovul. Sizlar eshikni ochgandan keyin sen nimaga bu eshikda betda yursam deb Mutal degan qarovulni o'sha yerda urib kesib ketgan. Sen betda yurishing kerak emas deb. Keyin u ham chidayolmagandan keyin haqiqiy erkak turib o'rnidan bitta kalla urib hokimni basharasini dabdala qilib tashlagan. Ko'rgan odamlar aytyapti, bora sola bitta urgan bir tepgan. Balki bola o'tirib qolgan. Qarov o'rnidan turib bitta kalla urib ulan baqvat bola. Endi hokim borib shuni urgandan keyin endi bu hokimni nima deyish mumkin? Endi bu qarovul yigitni Nabijonaga qarovul yigitni jazolashmadimi keyin? Endi hozir bu qarovul yigit turibdi, qamoqda turibdi 3-4 kundan beri. Ota-onalari kelyapti. Man demoqchimanki, xo'p, bu janjalni boshlagan, urushni boshlagan, becharani urgan hokim nima sababdan so'roq qilinmaydi-yu, nima sababdan u o'zini himoya qila turib qamalib yotsa deydi. Lekin o'zi tumanimiz uchun mana 3-yil ketyapti. Biroq bir ish qilgan emas, hech qanday bir
Bana kuşlar taraklıyordu, faravanlığı yeri buldu. Bana balkamal avlat yedi keti yaptı. Tumanda hatta tuman merkezinde bir 20 yıldan birim bir 10 metre joy asfalt kılıngan yok. Tuman merkezinde halk susuz yatıptı. Bunlar pekat gelip şu boyluğu arttırış, uz manfaatını kuzlaş, koşa koşa üç eski kılış, koşa koşa maaşına alış bulan şuurlanı yaptı da. Eğer hakim şu av halde bulsa, bu kandı bu devlet kaya kara yaptı. Müştün zorluk kısa, dursa, suksa, bir artı adam gibi bir yakışı yapılmasa bu insan. Şunun için azaldık, radyosu gemaşın telefon kılıyıp elbette şu iştirişte bir azaldık ki birinle zara tipedeki rehberler bulayıp hakimi, prezident mi, baş vazir mi işse de, şimdi hangi hakimlerde bir tavın tartış koysa. Eslatib o'taman, bu Nabijon Jo'raboyevning bundan 3 yil oldingi xabari edi. Aftidan chindan ham Nabijon Jo'raboyev ishiga mamlakat miqyosidagi idoralar e'tibor qaratishi kerakka o'xshaydi. Jamiyat va qonun eshitirishini tingladingiz, uni Sarvar Usmon tayyorladi.